Nima qadar bilay. Mo'ni ham bilmaysan, mo'ni. Mah. O'zi bitta sigir bor ekan. O'sha bitta sigir ikkita edi. Nimadir bo'lib, bagi bo'lib qolibdi. O'sha sigirni go'shti shekilli buni. Qishloq. Qishloqmi? Aytdimi qayerdaligini ana? O'tgan safar уже ko'rsatdimi? Nezaga suraymi endi? Bilmadim, ishing bitdimi? Ferma qurdim, moblarni ko'paytirdim. Bittasi tug'iladi hozir. Men mol yo'qligini nima o'zim molga berdim. Gap ko'paymasdiki. Hozir menga anaqa blok kerak. Qizil blok bor-ku. Yonadigan blok. Yo'q, emas. Jonga tegmay ekansiz. Qayerdan kelyapti? Qo'limda blok yo'q. Yer blok eng yaxshi variant, hozir varianti. Bu nezirga yaqin kelgan shuning uchun ko'p narsa yo'q. Mana bularni olish kerak. Tegimi yo'q. Qayerdan ko'ryapti? Pillagerlar yo'q. Pillager? Qanaqa pillager? Piglin deydi, pillager emas. Piglin, adashib ketdim. O'sha yo'qmagan deyapman. Baribir hech narsa qilolmaydi-yu. Hozir faqat gaz xavf solyapti. Kamam bor, lekin ko'rmayapman-da shu. Молодец. Ye. Texnologiya. Texnologiya. Texnologiya emas, ulgurdim. O'sha birinchi marta qildim. Molni qilib ko'rmaganman. Hozir maqsadim bitta bo'lsa ham pigilni topish va energiya to'plash. Chunki bu yerda o'rmon yo'q. Boshqa variant ham yo'q shu. Pigilni spam bo'lmayapti. Xo'sh, videomiz necha minut ekan? 13. Hali vaqt bor. Haligi narsa qanday bersalardi? Mana bor-u, qo'limda narsa. Sehrlangan qurol haligi, sehrni olib tashlaydigan narsa bor, charx. O'sha narsani qanaqa bersalardi? Esimda yo'q. Minecraft o'ynamaysan sen. Hech bilan bilmaysan sen. Har kuni o'ynayman. Voy, bitta soat telefon bo'lsa ekan. O'tyaptimi? Ko'rmayapman demoqchi edim men lekin. Молодец. Nima bo'ladi? Bilmadim. Sharat og'ziga kirgan. Sharat ana. Ot otmay turish. Menda haligi yo'q-da. Oyoq kiyimmi boshqacha narsa. Emas, tashlamaydi. Tashlamaydi. Yo'q. Oltinga. Oltin tugasa chatoq bo'ladi. Bular spam bo'lib ketadi baribir zato. Oltin tugasa pishdik. Oltin blok bor ekan menda. Mayli-mi? Oyoq kiyim yasab. Oyoq kiyim nima keragi bor? Bulardan narsa olsam bo'ldi. Bular qayta-qayta spam bo'laveradi-yu. Nimadir tushdi, nimadir tushdi. O'qni bekor sarfladim lekin tagni otsam bo'lar ekan. Obsidian nima tushdi? Bitta ham energy orb yo'q. Musor. Faqat musor. Yo'q, qolganlari ham keldi. Kecha night vision sekrasi ishlaydi. Yesish. Ya, night vision bor edi. Night vision bor-da, bo'lmasa bo'lmasdi. O'zidan kimdir so'rayapti bu. Ya, bola bor ekan. Ha, mayli. Energy orb. Hali bu. Lekin shuni olish kerak. Izla, joning yo'q. Yo'q, olish kerak zato. Keep inventor bormi? Keep inventor bor. Bo'lmasa azob qilardim. Qancha tirilib o'lib. Oldingmi? Endi bu narsalarga borsam bo'ladi. Shundan nechta bo'ldi? Hozir adashmasam ikkita ko'rdim, lekin undan ko'p bo'lsa kerak. 5 ta u. Belim qotib qoldi. Hech qancha oltin ishlatmadim, lekin 5 ta energy orb ega bo'ldim. Yaxshi, yaxshi o'sish bor. Ha. O'zing Ender Dragon'ni surib olib yenganmiz, a? Ishonmayapman. Videosi bormi? Men bir marta videoga ham ko'rgansan. Ha, YouTube kanal och, Minecraft haqida. Kartada ikkita mod bor, lekin shunchalik qo'tyapti. Чмо tug'ilibdi. Qani? Qani? Nimasini ketirmasa? Yo, ketirdi. Bo'ldi, men. Hammasi. Minecraftda bitta buzuq narsa bor. Nima u? Qo'yni qo'y paydo bo'ladi kichkina. O'shandan keyin paydo qilgan qo'y bilan ham oziqlantirsa bo'ladi. Nima bu xato deb o'ylaysan? Haqiqatdan shunaqa? Yo'q. Lekin portal sindirib qo'y. Boya katta edi. Bilmadim. Mana shu yonishda o'tirsa yaxshiroq ko'rardim. Aniq bu yoqimiz. Menimcha narigi tomon. Ha, mana shu, mana shu. Gaz necha ko'p? Gaz spam bo'ladigan hududda bu. Ulgurmay qoldim. Tegilgan nima bor? Peshanangni ayirib ketaman. Ovqat yemasam mana jon to'ladi. Tirik qolsamchi, o'g'laman. Tegilgan o'zi kechagan, nima o'g'laman? Shaqlatish. Gaz prosta uzoq masofada turgani uchun sal qiyinroq. Sen boshqa yerga girma. Uy, spirt. Bu sal silishgan xavfliroq. Uy. Boshqa qurollardan xavfli. Lekin tez o'ldi. Bu oltin. Oltin olmaysanmi? Bu qayi bu? Boyagi joy. Emas. O, taxtami? Bu men taxta qo'ymaganman. Esingdami? O, birinchi joy, u videoni ko'rmagansan sen. Lekin Nezirga birinchi marta yo ikkinchi marta kelganda qo'yilgan blok. Noto'g'ri tomonga ketibmiz. Hech to'qinma meni. Taxmin tavakkal yo'q edi. Mana 7. Ha, kam. Pigillardan o'q tushadi adashmasam. Tezroq bormasak lut yo'q ketadi. Qanaqa teshikdan o'tding? Shashilib yugurib odamga yuruvdim-da. Esimda yo'q. Yo, ostinga tashlanyaptimi? Qaysi? Oldimdagimi? Yo'q, ha, u yaxshi tez yuguradi u. Boyagi emas emasmidi? Ya. Vay, spam o'ydim. Enderman. Tushdi. Gazdan o narsa tushdi. Gazni ko'zi yosh deydimi shu narsani? Qo'shiqmi? Menda bitta bor edi. Qo'shiqmi? Mana u. Bali Ender Dragon kristali bor-u. Jon to'lar narsa, o'sha narsani unday qilib beradigan narsa, yasaydigan narsa. Necha yo'lda ag'da o'tganman men. Enderman bormi? Endermanmi ba'zi shunaqa bo'ladi. I? Ikkita ekan. Uchta ekan. Ha, pishdi. Olovdan o'ldim. Ha. Yana boshqa. Yana boshqatdan olovga qarshi effektni nimasi bo'ldi? Pigillar endi bo'ldi u, yo'q ketdi-ya u narsalar. Bilmadim. Necha vaqt ichida? 38-kun. 38. 38 kun yashading. 20 minutlik video. Xo'sh, balki videoni to'xtatarsan. Balki yaxshi variant. Mayli. Xo'sh. Videoni ko'rganingiz uchun rahmat. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'ling. Keyingi video ertaga kutinglar. Albatta chiqadi.